assalomu alaykum aziz vatandoshim aziz zamondosh bir yaqin do'stimiz kuni kecha koreya respublikasini tegu shahriga ketdi u yerga -ge borib o'zidagi taassurotlarni bizga yuborib turibdi do'stimiz bu holatda mana daraxtlarni tartib bilan ekilganligi va qiziq tomoni shu darajada vatandoshimiz e'tiborliki har bir daraxtni orasidagi masofani qadamlab chiqqanda o'n qadamdan bir xilda tekis ravon ekilganligi juda e'tiborga sazovor va yo'llardagi judayam tartiblik poklik e'tiborli i shaharda e, yashil makoniga judayam shaharni o'rtasi bo'lsa ham juda ko'p qavatli uylar bo'lsa ham judayam yashil makonlar ko'pligiga juda e'tibor bergan va mana bu holatda bizga yuboryaptiki oddiy mahalliy ko'chani piyodalar yo'laklarni kengligi va albatta e'tibor bersanglar o'ng tarafda suv ketadigan yo'lak drenaj sistema deb qo'yadiyu shu drenaj sistemaga juda e'tibor berilgan ekan koreya davlatida va e'tiborlisi ana suv tushadigan hattoki yomg'ir suvlari tushadigan quvurchalarni ham o'rnatib ketgan ekan suv har qancha yomg'irg yog'ingarchilik ko'p bo'lsa ham aytyaptiki shu drenaj sistema orqali chiqib ketishiga e'tibor qaratilgan